Assalomu alaykum mirjalol media kanalining kuzatuvchi sarboshi bozori. Mana Surxondaryo viloyati Chorchi yakshanbi mol bozorida turibmiz. Mol bozor narxlarini qo'ldan kelgancha ortib borishga harakat qilamiz. Videolarimizda xato va kamchiliklar bo'lsa oldindan uzr so'rab qolaman. Videolarimiz rivoji uchun har doimgidek bitta dona like va podpiskani bosib qo'yishni unutmang. Zero yangi videolarni o'tkazib yubormaysiz do'stlar. Bugungi videomiz 3 qismdan iborat bo'ldi. Hukuklarimizni buzoqli sigir va qo'ylarimizni oxirida oldik. Videolarimiz prosta udor bo'ldi. Jonchi abzatni podpiskani bosib qo'yishni unutmang do'stlar. Telegramdan ham yangi kanal ochilgan. Kanalga o'tib obuna bo'lib qo'yamiz. Mol bozorida nomerlarini qo'yib boryapmiz sotiladigan mollarni. Agar reklama bermoqchi bo'lsangiz ham bemalol tekinga reklama qilib beraman mollarni sotish bo'yicha. Do'stlar, qani bo'lmasa biz videoni boshladik. Zo'li sizdan ko'rayapman. Zolli sigir olganlar. Qancha bo'ldi baba? Zolli sigir. Aytmang narxini. To'g'ri, sen pul ishlaysan, men ishga bo'ldi. Nomerni qo'yamiz mana bu molini. Aytmang narxini. 150 ko'ydi. Nima beramiz, ha? Bo'laversin, beramiz. Ko'payversin, pul ko'payversin. Qancha bo'ldi? Tog'am 15. 15 million deb yozib qo'ygan ekan mana. So'rasiz qancha bo'ldi o'zi uni? 12 ming so'm so'rab turgan ekan mana. Shu zolli sigirimizni 12 ming so'm so'rab turgan ekan. Nechta suti bor, taqa? 10 sut berar ekan bular. Har olganingiz uchun 10 ta beradigan olar ekansiz-da, taqa? 10 sut berar ekan mana. 10 ko'p bo'lsa, ko'p kam emas. 10 litr suti bor ekan. 2 baqa. Smital mana. Nom nima ekan mana? Bir necha pul bo'pti bu zolli sigir? Anoma, Angusmi nima edi? Angina degan. Angusdan boshqasimi? Shu bo'lsa, o'xshamay turibdi-da. 18 ga berilmadi mana shu zolli sigirimiz. Qab ketdi. Bolasi. Nechinchi bolasi bu jiyan? Ikkinchi bolasi. Qancha? Erkak. Erkakmi? Erkak ekan. Ikkinchi bolasi ekan. Nechta sut beryapti? Angus ham azakandan, Angus ham boshqacha zot ekan. 15 ta sut berar ekan mana. Sigirimiz lekin harqini ekan. Yaxshi qarilmaganda mana. Uni yillari ham yaxshi. Angus ham azakandan. Sigirimiz. 15 ta sut berar ekan. Mana buzoqli sigir ko'raychi. Qancha bo'ldi buzoqli sigirlar? Narxini aytib bering. 15 million bo'ldi. 15 million so'm savdosi bo'ldi. Zo'r sevimiz. Hadi nima mana? Bizning odamlar picha anodan zamonni qolib ketyapti. Ya qolib ketyapti. Ko'p shunday anolar bo'lyapti. Qarshiliklar bo'lyapti. 15 million so'm bo'ldi. Zo'r sevimiz. Qancha bo'ldi bizga? Qancha bo'ldi? Savdo. 9.5. 9.5 ekan. Nechta sut berasiz sir? Qancha? 5.5 to'g'ri. Tomog'iga qarasa 15 gacha ko'tarilar. Hozir 6 ta suti bor ekan. Nechinchi bolasi edi bu? Nechinchi bolasi? 5-chi bolasi ekan. 5-chi bolasi ekan. 15 ta sut berilgan tomog'iga qarasa lekin. 9 million, 9 million. Buzoqli sigir qancha bo'ldi? Qancha ekan? Nechi pul bo'ldi buzoqli sigir? 10.5. 10.5 nechinchi bolasi? 10.5 million so'm bo'ldi mana. Nechinchi bolasi? Erkakmi qanchami? Erkak. Erkak ekan. Nechta suti bor? Suti nechta? 5 ta suti bor ekan. 2.5 ta deman. 5 litr suti bor ekan. Mana ko'rinishlari, suskalari bor ekan. Bu tarafini bir ko'rsatib beraylik. 5 ta suti bor sigir ekan. Semiz g'unajlardan boshlaymiz bag'i. Nima deydi? Zo'li sigirlar yaxshilari chiqmagan ekan, o'zi kam chiqqan ekan.
Yigalar qarshilik qilyapti. Qonaji qancha bo'pti? 86. 86. 8 million 600 ming so'm bo'lib turgan ekan. Ha? Mirjalol olmaydi degan ekan. Mirjalol olmaydi. Ko'rgansizmi? 86 ekan mana. 8 million 600 ming so'm bo'lib turgan ekan. Qonaji. Yiga. 600 ming so'm bo'lib turgan ekan qonaji nomlar. Yaxshi bo'lgan ekan. Qachon bo'ldi ular? Deko bir joyda 15.5 million so'm bo'lib mana. Chap tarafdagi katta ancha bo'ylari ham, yetlari ham kattasi mana 15.5 million so'm bo'lib mana. Ikkalasi bir joyda 15.5 ekan bu tarafdagi katta. 15.5 ekan. Mana ko'rinishlar. Bu sihir qancha bo'pti? 82 boqilgan sihir mana. 8 million 200 ming so'm bo'pti mana. Boqilgan sihir ekan. Yaxshi simirgan ekan. Yaxshigina simirgan sihir ekan. 8 million 200 ming so'm bo'pti mana savdosi. 8 million 200 ekan. Mana bu narsani arrig'ini semizib ko'ramiz. Qancha bo'ldi bu narsani? Bu aka. Qancha bo'ldi savdosi? Ulan etmedim lan. Lütfen lan. Kingsin buraya. Bu ne çıfır oldu akı? Soldası. Soldası akı. Umbriyan. Umbriyan. Hangus mu? Hangus mu? Ukraynanık mı? Ukraynanın sihiri de hangus yok şeydikin para odana. Soldası. Kontur yarım dedim ben. Sihirken. 15 yarım mı lazım dedi şekilde. 15 yarım mı lazım bolun dedi. Çoğun ağacı kaç yoktu? Kolas. 7 yarım mı gama? 7 yarım mı? Mırcalol medyadan. Mırcalol medyadan. Yetti yarım milyon sum agaman. Yetti milyon 500 ming sum bo'lib turgan ekan shu qonaji savdosi. 500 degan. Osh qonajingiz qancha bo'ldi? 6 yarim milyon sum. 6 milyon 500 ming so'm bo'pti. Shu qonajining bu savdosi. 6 milyon 500 ega. Bular qanchadan bo'pti savdosi? 6 milyon so'm. 6 milliondan bo'lib turgan ekan mana. 2 milyon so'm bo'lib turgan ekan 6 milyon. Ko'pda 66 so'rayapti. Tug'maga nenasini yemdir? Yo'q, 66 soru ekken ege. Bunası neçi? 6 milyon. 6 milyon ege. 66 ege. 12 milyon 600 bolu yaptı da bir şeyde. Ha? 12 milyon 600 ha? 12 ama. Ha 12 600. 600 bolu yaptı bana bir şeyde. 2 milyon 600. Bunası bunu açtım. Bunası sihir. Bir tutkan sihir ege. Bu qonajing qancha bo'ldi? 7 million bo'lyapti. Yaxshilab oldi. Yig'ashib qoldi. Emchami? 7 million so'm bo'lar ekan ekan. Onlar söz kala uzun ekanlar. 7 yarım milyon so'm bo'lib turgan ekan. Qonajing savdosi. Ko'rmishlar. Bu qancha bo'ldi manlar? 55 ekan. 5 million 500 ming so'm bo'lib turgan ekan shu qonajing savdosi. 5 million 500 ekan. Beş milyon, beş yüz ege. Öyle mi? Altı yarım milyon sonra ettiğine ege. Bana şu sihirde. Altı yarım milyon sonra ettiğine ege. Bana şu sihirimiz bana. Semir gel sihirde. Semir sihirimizde. Yalnız. Bu sihirden göreyim. Bu sihir kaç yoktu? Bitti yarım ege. Her sihirde. Ne gibi bakıl gel. Yiğitler bakıl. 7 yarım milyon sonra zor ekken ege bana. 7 yarım milyon sonra ekken ege.
Nargis semiz ekan oladi. Bu xonasi nasi qanchadan bo'ldi aka? 8 million ikkalasi bir joyda. 8 million so'm ikkalasi bir joyda mana. 8 million so'm to'lasiz. Shuni o'chib ketgan ekanlar. Qancha bo'libdi yo'q qora? 6 million bo'libdi mana. 6 million so'm savdosi shu qora. 6 million so'm savdosi bo'libdi shu qonajini o'zi mana. Qonajdan qanchadan bo'ldi tog'a? Klassi. Nechidan? 47 dan. 700 dan bo'libdi mana. 4 million 700 Nargis maydana. Bo'ylari ham yetlari ham bir xil lekin. Asl bo'ylari maydana Nargis. 4 million 700 dan bo'libdi. Bir joyda. Qancha bo'ldi baba xonasingiz? 5 million 100 so'radi. Bermadingiz ha? 5 million 100 ming so'rabdi mana. Berilmabdi. 5 million 100 ekan. Bu kal qancha bo'ldi? 41. Bermadingiz ha 41 ga? 41 ga berilmadi. 4 million 100 ekan. 4 million 100 ming. Olani ko'rayapsizmi? Olalarni. Qonajin qancha bo'ldi aka? Ola. 4 million 100 ekan. Qancha dedingiz? 4 ekan. 4 million 400 ekan. 4 million 400 ming so'rab so'radi. Qancha bo'ldi bu qonajiningiz, tog'a? Mana. Mush bor aka. Qanchadan bo'ldi? 8 million bo'ldi. Ikkalasi ha? 4 milliondan 8 million so'm bo'libdi. Ikkalasi bir joyda 8 million so'm bo'libdi mana. Ikkalasi mana. Qonajingiz qancha bo'ldi, tog'a? 39 ekan. 3 million 900 ming so'm bo'libdi mana. Qonajimiz savdosi 3 million 900 ekan. Qancha bo'ldi jiyan qonajining? So'rama. Aytibsan ya. Qancha so'ra? Qancha so'ra? 5.5 ming aytgan ekan. Hali so'ramabdi lekin. 5.5 ming aytgan ekan. So'ramabdi narx bo'lmadi, tushunmadim.